O'zbekistonda qor, вообще qor. Ma qorni ko'ringlar, vau, mazzayu. Mana bu qorni qaranglar, do'stlar. Toshkentda ham qor, O'zbekistonda ham qor. Toshkentda ham qor, Andijonda ham qor deganim. Bunaqada Taraveh boshlandi уже. Odamlar ketishyapti. Nima ketdi hozir bunaqa o't o'chiruvchi qayerga ketdikina, вообще tez ketdi-yu. Ammo signalizatsiya yoqmadi. Qorni qaranglar. Do'stlar, buni qaranglar, buni qaranglar. Ko'rishguncha xayr, sizlarda ham qor yog'yaptimi? Kommentga yozib ketinglar. Please, sizlardan kommentga plyus belgisini qoldirib ketinglar. Sizlarda qor yog'ayotgan bo'lsa. Qor yog'mayotgan bo'lsa minus. Musor, nima mashina ketdi.